Aziza opa, man sizga savol bersam maylimi? Mayli. Burun qachon yerga tegadi? Burun ham yerga tegadimi? Hı? Yerga yotganda tegsa kerak. Yo'q. Ha. Topolmadingizmi? Yo'q. Topolmadingiz. Namoz o'qiganda, sajda qilganda o'shanda burun tegadi. Yana savollaringiz bormi? Qanaqa? Qur'on ikkinchi oti nima? Furqon. Laqabichi? Qur'on laqabi bo'lmaydi. Bo'ladi. Yo'q. Aka? Aha. Majid. Nechinchi yilda yozilgan? Buni ham bilmayman. 611 topolmadingiz. Qaysi tilda yozilgan? Arab tilida. Qaysi oyda yozilgan? Bilmadim. Ramazon oyida topolmadingiz. Eng kichkina sura. Bilmayman. Tafsir sura topolmadingiz. من الصحاب.